Ta'lim tarbiya muassasalari bilan ota-onalar hamkorligi kelajak avlodning jamiyatda o'z o'rnini topishda muhim ahamiyatga ega. Xususan Termiz Davlat Universiteti O'zbek filologiyasi fakultetida bo'lib o'tgan farzand tarbiyasiga barchamiz mas'ulmiz shiori ostidagi uchrashuv ham ayni shu maqsadga yo'naltirilgan. Termiz Davlat Universiteti O'zbek filologiya fakultetida o'tkazilgan farzand tarbiyasiga barchamiz mas'ulmiz nomli tadbirni yoshlar bilan ishlash va ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha prorektor ochib berdi. Hamda universitet sharoitlari, talabalarning bilim olishlari uchun yaratilgan imkoniyatlar, turar joylarda yaratilgan sharoitlar haqida ma'lumotlar berildi. Asosiy maqsadimiz shu farzand tarbiyasiga ota-onalar mas'ul ekanligi, o'sha faqatgina o'qituvchilarga yuklab qo'ymasdan ota-onalar ham o'z o'rinda tarbiya masalasida juda jiddiy turish kerak. Hamkorlikda o'sha o'qituvchilar bilan hamkorlikda birga ishlash, ota-onalar bilan o'qituvchilar hamkorligi rektor tomonidan to'g'ri tashkil qilingan deb o'ylayman. Tadbir yakunida ota-onalar tomonidan berilgan savollar va takliflarga atroflicha javoblar berilib, fakultetda tahsil oluvchi iqtidorli talabalarning ota-onalari fakultet rahbariyatining tashakkurnomalari bilan taqdirlanishdi. Qolaversa, tadbir iqtidorli talabalar tomonidan ijro etilgan kuy-qo'shiqlar bilan yanada fayzli kechdi. Aziza Islomova, Xolmat Nimatullayev, Samin Online axborot tahliliy dasturi uchun ishonch.